Esat Botamız, siz canlı efir orkali reportör akbarat dasturunu tamasha kılıyapsız. Dasturumuz devam etedim. Bugün dünya miqyosida keng tarqalayotgan jinoyat turlaridan biri bu kiber jinoyatdir. So'nggi vaqtlarda jinoyatning ushbu turi yurtimizda ham ko'p uchramoqda. Kiber jinoyatning oldini olish maqsadida Ichki ishlar vazirligi tomonidan shu kunlarda joylarda ma'naviy targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetidan tayyorlangan lavha shu haqda. Xabaringiz bor, poytaxtimizda Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan kiber makonda sodir etiladigan jinoyatlarning oldini olish yuzasidan 10 kunlik targ'ibot tashviqot tadbirlari tashkil etilmoqda. Mamlakatimizda axborot xavfsizligi masalasiga davlat siyosati darajasida e'tibor qaratilib, kiber jinoyatga qarshi kurashning yangi yondashuvlari amaliyotga joriy qilinmoqda. Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida o'tkazilgan davra suhbat ham kiber makonda sodir etilayotgan jinoyatlarga qarshi kurashning dolzarb muammolariga bag'ishlandi. Ushbu tadbirda biz talabalarga bugun kunda sodir etilayotgan kiber jinoyatlarni tushunchasi, kelgusida ushbu jinoyatlarni qurboni bo'lib qolmasliklari uchun qanday qoidalarga rioya etishlari lozimligini tushuntirib o'tdik. Shuningdek, kelgusida ijtimoiy tarmoqlardan foydalanish madaniyatini ortirish bo'yicha kerakli tavsiyalarni berib o'tdik. Ushbu tadbirlar boshqa oliygohlarda, korxona muassasa tashkilotlarida davom ettirilmoqda. Dar haqiqat, virtual olamdagi jinoyatlar sonining kundan kunga oshib borayotgani achinarli albatta. Shu bois mazkur tizimning davlat organlari tomonidan nazoratga solinishi mamlakatimiz axborot makoniga noqonuniy aralashishning oldini olishga, turli qonunbuzarliklarga chek qo'yishga xizmat qiladi desak mubolag'a bo'lmaydi.